Neolan 7700S yaxshimi yoki 7700S Black yaxshimi? Bugun sizlar bilan ikkisining multiradar reaksiyasini tekshirib ko'ramiz. Qaysi birinchi topadi ekan multiradarni? 7700S yerda 10 proshivka urilgan, ya'ni toza proshivka menga chiqmadi. Menga esa yerda 14 proshivka chiqqan 7700S Black. Qaysi birinchi bo'lib topadi ekan sizlar bilan tekshirib ko'ramiz. Multiradar. Gördüğünüzden mijozlarimiz 7700S Black tapdı. Endi 7700S tapib turibdi mijozlarimiz. Hozir multiradarni chal uzoqlikda turganini ko'rishingiz mumkin. Mana multiradar. Gördüğünüzden. Sen birinchi bo'lib 7700S Black tapib turibdi. Kamida bir uzoqligimiz 400 metrda boradi mijozlar. İkinci bo'lib 7700S tapib turibdi. Dukanimizga bemalol kelaverasizda 7700S'laringiz bo'lsa, uni o'zimiz olib qolamiz. Ustidan doplata tasda sizlarga Karakorodga 2025 model beramiz. Proshivka bo'yicha o'zimiz ham murojaat etsangiz, garantiyalar bilan birga ishlab beramiz mijozlarimiz. Bemalol Dialog Market dukanimizga murojaat etishlaringiz mumkin.